Mana biz hozir Koreyaning avtobusda kech qolamiz. Tegu shahrida. Ya'ni Masondamiz. Tegu shahar. Ladi. Mana shaharda aylanishdamiz. Koreyanlar. Borsa uni ulgurmaysan, olmaydi-ku hoz baribir. O'zi olmaydi. Yo'q. Kimle gideyim önce? Rol. Burada orada. Hadi gel. Hoz biz bir oshnamiz oldiga boshqa shaharga borishimiz kerak. Boshqa shaharga. Qani? Kirasiz kelar. Ha, o'sha boshqa sharaf qasson ekan. Ko'radik chiqarib. Avtobusdan qolib ketamiz. Hozir oshnamiz oldiga boryapmiz. Keyingi shaharda ya'ni Chibutnyon degan joyda. Kechasi taxminan soat 8 lar bo'lib qoldi. Avtobusga ko'rishimiz kerak. Shaharda ketyapmiz. Terminalga kelib qoldik.